Avatar, manicure finger qalamchalari Vodiyga, Toshkentga, Samarqand o'ziga ham juda ham ko'p. Lekin ishonchli bo'lganligi uchun bizni tanladilar bu kishi ham. Mana natijasini ko'rib turibmiz. Mana bir oy oldin qilingan ish. Barglari ham aytadi, tushunami? Shunday, bargi, hosili ham bor. Bargi, hosili ham bormi, aka? Ha, hosili ham bor. Hosilini Qani, mana hosili. yaqinroq olib, U hammasiga hosil bor-ku uni. Ha, hammasiga mana Mana qarang. hosillar bo'lgan. Hammasiga hosillari bor mana. Bergan qalamchalaringiz zo'r ekan. Mana hosil bilan birdaniga nishona beryapti. Уже qalamchalik paytidan bizdan olingan qalamchalar sho'xdi o'zi, aka. Ha. Baraka toping, iloyim. Katta bo'lishini kutib. Ha, shunday. Katta bo'lsam 3 yildan keyin solaman deb turmaydi. Birdaniga ko'rsatadi, nishona Ha, beradi. Qalamcha bo'lib turib ichiga sig'maydi-da. Mana bittasini olamizda mana. Bu tok emas bu, bu qalamcha bu. O'sha bitta qalamchani ikkiga bo'lib qilingan. Mana hosilchasi bor, ko'rinyaptimi?